Электрический, 650 kilometr yuradigan тягач. Elektr dvigatelni batareykasi o'sha BYDda ishlatiladigan sifatli batareykalar bilan jihozlangan. Солярка bilan gazdan ancha arzonga tushadi, akalar. Konditsionerlari bor, 360 gradus kamerasi bor. Разгон ni ko'ryapmiz shu электрический тягач ni. Oh, нормальный. Yurishi mana tabloni ko'rishingiz mumkin. Oh, konditsionerlar вообще четко ishlayapti lekin. Mana. Bu poligoni o'sha yangi texnikalarni test qiladigan. Juda ham ajoyib. Bu yerda yana bitta funksiyasi bor ekan. Bu yerda mana kamera, aqlli sensor bor. Bu yerda agar shofyor uxlab qoladigan bo'lsa yo qanaqadir hushidan ketadigan bo'lsa, texnikani o'zi avtomatik o'sha yo'l chetiga to'xtaydi. Shunaqa aqlli sistemalar bilan jihozlashibdi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin. Электрический texnikalarning зарядный stansiyasi bilan mana hammasi электрический. Zaryadkaga qo'yib qo'yishgan mana bu yerda зарядный stansiyalar. Narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada narx deb yozinglar. Man sizlarga o'sha texnik parametri, narxi bilan O'zbekistonga necha pulga qo'linglarga borib tushadi, hammasini aytaman.